Assalomu alaykum chorva house obunachilari, chorva house uchun maxsus video. Bugungi videomiz sotilgan va sotiladigan mollar haqida. Birinchi qoringa bolasi 16-chi. 14 litr 15 litr sutki. Narxiga 20 million kami bor. Krasni piostra birinchi qoringa. O'tgan kuni kechqurun tug'di bolasi buqacha. Sigirimiz sotildi. 25 litr sutki. Katta sigir. Narxiga 30 million so'm so'raymiz, ozgina kami bor. Mana D. Bolasi semental mana. 15 litr sutga sigirlarimiz sal og'riqroq bu sigirlarimiz. Kam 15 litr sutga undan oshiq. Bolasi 16-chi. Narxiga 20 million so'mdan so'raymiz ularni ham. Bunisi Nil. Bolasi Nil. Bolasi bu qacha mana. Kami 15 litr sutga bu ham. Sal og'riqroq. O'yli oldingi narsani o'ylab chiqasiz menga ta'rif beryapti. O'yli oldim. Birinchi qoringiz sigirlar endi to'r kuraydan yorgan. Hozir sog'ilgan jarayon. 20 million so'm kami bor. Rossiyskiy baroda. Ikkinchi qoringiz bolasi buqacha faqat bolasi qo'shilgan, bolasi o'lib qolgan o'zini. Buqacha bolasi yotibdi. 15 litr sutga. Yo'q hali. Sog'ilib olgan jarayon. Narxiga 21 million so'm so'raymiz, ozgina kami bor. Birinchi qoringa jaydari sigir so'raganlarga mana. 11 litr sutga. Narxiga 14 million so'm ozgina kami bor. Sementalga qiziqqan bu narsalar. 7,5 oylik, 8 oyga yaqinlab qolgan bog'a sigir birinchisiga. 25 million so'm ozgina kami bor. Gibrid sigirimiz yetilib qoldi janob. Mana ostlari. Birinchi qoringa. 23 million so'm ozgina kami bor. Rossiyskiy paroda sigirimiz. Ikkinchi qoringa tug'adi bunisi. Yerlari. Narxiga 19 million so'm ozgina kami bor. Kelishtirib chiroyli qo'yaman. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasiz. Moskovskiy sigirimiz mana dolamagan general tima shotdi. Moskovskiy sigirimiz sotildi. Hajim o'zan qiz bo'lganmi? Abdurahmonli Anvar aka kanni sunni degan odamga sotdik. Mana sigirimiz. Mana shu 4 ta 8 prinsipimizni xudo xolasa hozir ketadi. 17 million so'm dastavkalari ichida qilib, chiroyli qilib ortib berib yuboramiz yana. Yelalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99lik 870 66 87 97lik kodi bilan 764 36 36. Ortilish jarayonini ham video qilamiz. Mana hurmatli obunachilar, bog'a sigirimiz. 10-15 kunda xudo xolasa tug'adi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Mana ostlari ham jamar. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Bunaqa mollarimiz ko'p. Bemalol telefon qilaverasizlar.